Yoshligimdan kompyuter texnikalariga qiziqar edim va yaqin kunlarda grafik dizayn sohasi borligini tushundim va bu sohaga yaqinroq kirib borish uchun internetdan, boshqa joylardan bu haqida ma'lumotlar qidirishni boshladim. Qiziqishlarim juda ham ko'p. Birinchi navbatda kompyuter texnika, grafik dizayn, tennis o'ynashni yaxshi ko'raman. Kinolarni yaxshi ko'raman. Bundan tashqari, yana ingliz tiliga juda ham qiziqaman. Ingliz tili bo'yicha dars ham beraman. Menga motivatsiya beradigan narsa bu atrofimda va umuman yashayotgan hayotimda chiroyli va kreativ narsalarni ko'rishni yaxshi ko'raman. Kreativ odamlar davrasida bo'lishni, ular bilan suhbat qurishni va birga chiroyli narsalar yaratishni yaxshi ko'raman. Hozirgi kunda talabaman, eng ko'p vaqtim praktikaga ketadi va dars beraman o'quvchilarga, unga ham anchagina vaqt ketadi va grafik dizaynerlik sohasida hozir malaka oshiryapman. Ko'proq bu hayotda negativ fikrlar va negativ odamlardan uzoqroq yashashga harakat qilaman. Hayotdagi maqsadim yaqin 2 yil ichida yaxshi mutaxassis bo'lib yetishish va nafaqat grafik dizaynerlik, o'shaning ichidagi logo dizaynerlik, veb dizaynerlik sohasida yaxshi mutaxassis bo'lib yetishish va o'z o'rningizga bo'lish bu sohada. Qiz bola sifatida.